Assalomu alaykum. Hozir sizlar bilan 11 sinf o'quvchilarini, ya'ni metrikasini ustiga pasport ma'lumotlarini qo'shganingizdan so'ng uni yashil qilishni ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi navbatda o'sha siz metrikani ustiga qo'shgan ID kartangiz yoki pasport ma'lumotlari kirgizganingizdan so'ng сохранить tugmasini bosib chiqib ketgansiz. Buni ism familiyani lotinchaga o'tkazish uchun qalamcha tugmasini bosib kirganingizdan so'ng bu yerda bolani ism familiyasi sarf holatda turibdi. Sizdan obnovit yegov tugmasi bosish talab qiladi. Bir marta bosganingizdan so'ng bu lotin harflariga o'tadi. Hamma сохранить qilib chiqib ketishingiz mumkin.